بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق سبحانه وتعالى عنه مرحمة بلن ربيع الأول أي جهام يتكلدك. بو أي قند أي ديسزم ربيع الأول أي ده butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan zot tavallud topdilar. Juda ko'pchilik bizlardan so'rayaptilar. Ba'zan yoshlarimiz savol beryapti. Domla, Rabiul Avval oyi kirdi, ya'ni xalqimiz tili bilan aytganda Mavlid oyi kirdi. Mana shu oyda nimalar qilishimiz kerak? Hamma uyida marosim ihson qilish kerakmi? Degan savollarni beryaptilar. Azizlar, Rabiul Avval oyi bu butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan Rasulimiz alayhissalotu vasallamni tavallud topgan oylari. Bu oy marosimchilik bilan yoki ziyofat bilan o'tkazilishlik buyurilgan oy emas. O'zi umuman azizlar, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni eslashlik yil davomida bo'lmoqligi kerak. Lekin ulamolarimiz, ulug' ustozlarimiz ayni mana shu oylarni ko'proq payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga bag'ishlashlikka o'rgatganlar. Bizlarning diyorimizda, xususan Mavarinahrda, O'rta Osiyoda mana bu Rabiul Avval oylari kirganda masjidlarimizda Imom Barzanjiy rahmatullohi alayhini Mavlid kitoblaridan parchalar o'qiladi. Ba'zi xonadonlarda esa mana shunday mavlidlar nishonlaniladi. Aslida Rabiul Avval oyi azizlar, bu payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam tug'ilgan oy bo'lganidan kelib chiqib, siz bilan biz bu oyda Rasulimiz alayhissalomga bag'ishlamoqligimiz kerak. Ya'ni u zotni hayotini o'rganmoq. Ayting-chi azizim, bizni mana quloq solib turgan, bizga qarab turgan siz azizlar, qaysi birimizni xonadonimizda payg'ambarimiz alayhissalom haqida suhbatlashyapmiz? Imom Tirmiziy rahmatullohi alayhini Shamoil Muhammadiy degan kitoblari bor. Butun dunyoga mashhur kitob. Ulamolar mana shu yurtdoshimizni kitoblariga baho berib aytadilarki, kimni uyida ushbu Shamoil Muhammadiy kitobi bo'lsa, demak o'sha uyda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam borlar. Chunki u kitobda Rasulimiz alayhissalotu vasallamning ko'rinishlari, shakli shamoillari hammasi berilgan. Bizni hammamizni xonadonimizda bu kitob bo'lmasligi mumkin, lekin bizni uyimizda ham Rasulimiz alayhissalotu vasallam bo'lishliklari mumkin. Qanday qilib deysizmi? U zotni eslashlik bilan, u zotni hayotini o'rganishlik bilan. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatimiz, uyingizga u zotni mehmonga chaqiring. Oilangiz bilan o'tirganda u zot haqida suhbatlashing. Bolalaringizga Rasulimiz alayhissalotu vasallamning yoshliklarini, kattalarga esa kattaliklarini gapirib eslating. Husni xulqlaridan, odob va axloqlaridan namuna oling. Keling mana shu mavlud oyini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bag'ishlaylik azizlar. Halbuki Qur'oni Karimda Alloh haqqo azza va jalla marhamat qilib aytadiki, astaizu billah, innalloha va malaikatahu yusalluna alan-nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Sadaqallohul azim. Alloh marhamat qilyapti. Albatta Alloh xoliq bo'lgan, qodir bo'lgan, rozzoq bo'lgan, qoyyum bo'lgan, sizu bizni yaratgan, butun olamlarning moliki bo'lgan, qiyomat kunining egasi bo'lgan, sizu bizni yo'qdan bor qilgan Robbimiz va Robbimizning farishtalari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat aytadi. Ey iymon keltirganlar, sizlar ham payg'ambaringiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salavat va salom ayting deyapti. Alloh buyuryapti, amr qilyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Alloh azza va jalla o'zi yaratgan payg'ambariga o'zi salavat aytyapti, farishtalar aytyapti. Bizlarni gunohlarga to'lib ketgan og'zimizdan chiqadigan salavat va salomlarga u zotning ehtiyoji yo'q. Bizning ehtiyojimiz bor. Biz bunga zormiz. Chunki payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, o'zlarining muborak hadislaridan birlarida, man solla alayya salatan wahida, kim menga bir marta salovat aytib qo'ysa, sallallohu alayhi
10 salavat. Alloh haqqo azza va jalla o'sha bandaga 10 marta salavat aytadi dedilar. Qarang, hech bo'lmasa mana shu Rabiul Avval oyida uyingizda musobaqa o'tkazing. Farzandlaringiz, nabiralaringizga har kuni kechqurunga taravul qilgani dasturxon atrofida o'tirganda ota yoki bobo bo'lib ularga qarab, kim bugun Rasulim alayhi salatu vasallamga eng ko'p salovat aytdi desa, bitta nabiramiz men 100 ta, birlari 200 ta, birlari 1000 ta desa, kelinimiz 100 ta aytgan bo'lsa, farzandimiz 1000 ta aytgan bo'lsa, bu uyimizga shuncha rahmat emasmi? Keling, u zot uchun to'xtamasdan salovat aytishni o'rganaylik. Rabiul Avval oyi, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam tavallud topgan oyda mana shunday salovat va salomlar bilan o'tkazmoq kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, sizlar menga ismlaringiz va shakllaringiz ila ko'rsatilasiz. Bas menga salovat aytishni go'zal qiling dedilar. Hozir men bir gapni aytaman, mana shu gapni eshitgandan keyin ham agar salovat va salom aytmaydigan bo'lsak, unda Alloh bizni kechirsin, qalbimizni tozalash kerak. Tasavvur qiling. Tasavvur qiling azizlarim, muhtaram jamoat. Siz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan hozir ko'rishib qolishlikni va o'z zotga qarab assalomu alaykum ya rasululloh desangiz, o'z zot sizga qarab va alaykum assalom deyishligini, salomingizga alik olishligini xohlaysizmi? Sizni salomingizni eshitishni xohlagan bo'larmidingiz? Buni imkoniyati bor. Buni imkoniyati bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilar: Alloh haqqo azza va jalla yer yuzida sayohat qilib yuradigan farishtalarni yaratdi. U farishtalar osmonda uchib sayohat qilib yuradi. Kim menga salovat aytsa, ular menga o'sha salovatni, salomlarini olib keladi va ularga shunday javob bo'ladi dedilar. Subhanalloh. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga salovat aytsak, u zot bizni salomlarimizga alik olsalar, salovatimizni eshitsalar, hatto sahobalar bundan hayron bo'lib ya Rasululloh dedilar. Sallallohu alayhi va sallam qanday qilib olamdan o'tib ketganlardan keyin o'zlari axir chirib ketgandan keyin qanday qilib salovatni, salomlarni eshitish mumkin dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab aytdilarki, Alloh payg'ambarlarni jismini yerga yeyishligida harom qildi dedi. Ular chirmaydi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga salom aytsang, u zot bizni eshitar ekanlar. Bu biz uchun baxt emasmi? Tasavvur qiling. Tasavvur qiling har kuni u zot bilan salom alay qilishlik baxtini. Bir hurmatlik, bir obro'lik, bir hukmdor, bir rahbar odam bilan bir marta salomlashib qo'ysak, o'zimizga sig'may qolamiz. Palonchi men bilan salomlashdi, palonchi menga salom aytdi, salom berdim, alik oldi. Axir siz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga har kuni salom alik qilish imkoniyatini topasiz ekan salovat bilan. Qanday qilib salovat aytmaylik? Bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib bir sahoba so'rab qoldilar: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men duo qilayotganda mana shu duoyimni 4dan 1 qismini sizga bag'ishlaymi?" dedilar. "Siz uchun qilaymi?" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam: "Xohlasang shunday qil, xohlasang ziyoda qil," dedilar. "Unda sulus 3dan 1 qismini sizga qilaymi?" dedilar. "Xohlasang shunday qil, xohlasang ziyoda qil." "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, duoyimni yarmisini sizga bag'ishlaymi?" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam: "Xohlasang shunday qil," dedi. Shunda haligi sahoba: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, duoyimni hammasini sizga bag'ishlaymi?" dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unga qarab: "U holda Alloh senga dunyoyu oxirat tashvishlariga kifoya qiladi," dedilar. "Dunyoyu oxiratda senga tashvish bo'lmaydi," dedilar. Tasavvur qiling, duo qilayotganingizda duoingizni hammasini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga bag'ishlash. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad. Kema sallayta ala Ibrahim va ala ali Ibrahim innaka hamidun majid deysizmi? Duolaringiz bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamni Allohumma maqomi mahmudga qo'yishini so'rab duo qilasizmi? Rasulimiz alayhisolatu vasallamga barcha duoingizni bag'ishlar ekansiz, dunyoyu oxiratni tashvishdan xoli bo'lamiz ekan. Inshaalloh payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sevuvchilarimiz.
ko'proq salovat aytamiz. Ko'p-ko'p salovat aytamiz. Bir xilgilar salovat aytishlikdan uyaladimi? Yoki noqulay holat bo'ladimi? Rasulimiz alayhi salatu vasallamning ismlarini eshitganda salovat aytilmaydi. Agar yonboshlab yotgan bo'lsalar ulug'lar Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam nomlari eshitib qolsa yotgan joylaridan turib Allohumma solli ala Muhammad va ala ali Muhammad derkanlar. Hatto Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga yotgan joylarida salovat aytmasaganlar ismlarini eshitganlar. Biz ham shunday bo'lishimiz kerak. Salovatni aytishligimiz kerak, ko'proq salomlar aytishimiz kerak. Ana o'shunda xonadonimizga nur, fayz, barakot keladi. Rabiul avval oyini Rasulimiz alayhi salatu vasallamga salovat va salom aytishlik va u zotni hayotini o'rganish, u zot haqida suhbatlashishlikka bag'ishlamoq kerak. Biz ham azizlar, mana shu bir oy ichida inshaalloh har suhbatlarimizni to Rabiul avval oyi chiqqunga qadar faqatgina payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga bag'ishlashlikka niyat qildik. Shuning uchun ba'zi turkum suhbatlarimizni keyinga qoldirgan holatda ushbu oyni uzot va barakotni eslashlikka, uzot va barakot haqida yana ko'proq suhbatlashishlikka, birgalashib uzotni eslab, salovat va salom aytib, ko'zimizga yosh olib, uzotga muhabbatimizni ziyoda qilishlikka harakat qilamiz. Doimo bizni suhbatlarimizni kuzatib boring. Hammalarimizni Rasulimiz alayhi salatu vasallamning shafqat